سكينة. Bugun bir ahmoqona video ko'rgan edim. Keyin topolmay qoldim. Mazmuni shuki, bir er bo'kirib xotinini do'pposlayapti. Xotin esa, iltimos, bolalar eshitmasin deb yalinyapti. Haligi bo'kirayotgan eshak esa bu yalinishdan yana ham vajohatga kiryapti. Xotinini do'pposlab, bolalarini dirdiratib charchagan eshak uxlab qoladi. Uyg'onib qarasaki, namoz o'qiyotgan xotini uni xudoga o'xlab duo qilyapti. Keyin erga insof kirib qolarkan. Shunaqa ayollar ko'paysin degan bu videoni xoynahoy umrida bironta erkak bilan yoqalasha olmagan, kuchsiz va qo'rqoqligi alamini ojiz bir ayol va go'daklardan olib, o'zini qahramon his etadigan bironta lattachaynar tayyorlagan bo'lsa kerak. Birinchidan, barcha muqaddas kitoblarda ayol erkakdan jismonan ojiz yaratilgani aytilgan. Ikkinchidan, ayol 9 oy tanasidan yeb ichib oziqlanadigan homila ko'taradi. Homilani tanasidan oziqlantirgani kamdek, o'zi bor yegan ichganini qusadi. Ichiga oziqqa kirmay oziqlantiradi. Uchinchidan, katta og'riq, stress ichida qon va quvvat sarflab farzand dunyoga keltiradi. To'rtinchidan, bu farzandni dunyoga keltirgach ham hech kim ayolni yotqizib qo'yib 3 mahal issiq ovqat bilan boqmaydi. Ayol tanasidan taom berib ojiz bir go'dakni oyoqqa qo'yadi. O'stiradi. Kamiga ro'zg'or qiladi. Kechasi ham injiq bolalar sabab bir chimdim uxlaydimi, yo'qmi, xudo biladi. Shundoq ham jismonan erkakdan ojiz yaratilgan ayol tanasi bilan bog'liq shuncha yo'qotishlardan keyin erkak oldida 10 barobar ojizlashdimi? Har homiladorlik, har tug'ruq, har emizish jarayonida jismonan 10 barobar ojizlashib borayotgan ayolga bo'kiradigan, do'pposlaydigan er ham erkakmi? Shu ojiz, shu g'arib holida ham shuncha kaltak ostida turib ham ayol bolalarni qo'rqitmang deya olsa-yu, er bundan avjiga chiqsa shu ham odammi? Erkakmi shu ham? Bu yerda hali ham ba'zi oilalarda bo'ladigan erning ota-onasi, opa-singlisi, aka-ukasi kabilarning tilimsiz oilaga aralashuvi, ayolga nazorati, tergovi, chaqib berishi, haqoratlashi, kaltaklatmay tinchimasligi, mayda gap, g'ibat tuhmatlaridan qolgan jismoniy va ruhiy zarbalar inobatga olinmayapti. Dinimizda zolimni, qo'rqoqni duo qilish buyurilmagan. Zolimlar, qo'rqoqlar hamisha la'natlangan. O'rmonda odamni yorib tashlagan yovvoyi cho'chqani kim duo qiladi? Dengizda suzlayotgan odamga tuyqus hujum qilib parchalab tashlagan timsohni duo qilib bo'ladimi? Nega endi o'zidan shuncha ojiz ayolni xo'rlaydigan, o'zi sabab dunyoga kelgan go'daklarni xo'rlaydigan eshakni duo qilish kerak? Muqaddas kitobda payg'ambar olamning mashaqqatli hayotiga sabr qila olmagan, isyon qilgan, yaxshi hayot istagi uchun janjal ko'targan, injiqlik qilib payg'ambarni ranjitgan ahli ayollariga tanbih kelgan. Tanbihki, ayollarni uring, so'king, haqoratlang, teping deyilmagan. Jannatiyligi saqlanib qolishi, bundan buyog'iga tinchlik va molu dunyo ichida yashashlari faqat payg'ambari olamning oilasi bo'lmasliklari aytilgan. 18 ming olamlarga rahmat etilgan janobi payg'ambar bilan janjallashgan ayoli yolg'on qo'shmay gapiring deganida ham yengil shapat ham urmagan, ko'nglini og'ritmagan. Nega? Chunki u erkak, ayol esa ojiz. Qo'rqoqlar esa ayollar uchun xudoning jannatiga boradigan yo'l o'zining faqat ayollar va bolalargagina botir oyoqlari ostidan o'tishiga ishontirmoqchi bo'lishadi. Ko'chada ikkita erkak janjallashib qolsa-yu, biri jahl ustida ikkinchisiga musht qo'yib burnini qonatsa, musht yegan erkak yo borib kasalxonaga yotib olib, mushtlagan erkakni sudma-sud sarson qiladi, yo oshna og'aynisini chaqirib mushtlashadi. Aslo ha, erkakchilikda bo'ldi-da, bu erkakcha sirimiz bo'lsin demaydi. Lekin bir eshak o'zining yarmicha ham kuchga ega bo'lmagan ojiz ayolni do'pposlasa, go'daklarni chirqiratib qaqshatsa, ayol buni tish yorib birovga aytmasligi bu oila siri bo'lib qolishi kerak ekan. Ayol eshak uchun duo so'rab, xudoga yolvorishi kerak ekan. Ko'ryapsizmi? Qo'rqoqlarning mantig'i ham o'zlariga xos zaif bo'ladi. Ayollarni, bolalarni xo'rlashga targ'ib etuvchi bunday kontentlarga qat'iy qarshi turish kerak.